Aynı kullarda Favqulodda Vaziyatlar Vazirligi xodimlari tomonidan respublika hududidagi mahallalar va aholi turar joylari, bozorlar, fuqarolar ko'p to'planadigan joylarda yong'inlar va boshqa noxush holatlarning oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Andijon viloyatida ham maxsus xizmatlar kuch va vositalarni jalb qilgan holda targ'ibot ishlari, yong'in o'chirish taktik va amaliy mashg'ulotlar o'tkazilyapti. Navbatdagi profilaktik tadbirlarga jalb etilgan xodimlar dastlab yong'inlar va boshqa favqulodda holat aholining hayoti va sog'lig'ini asrash, amal qilish muhim bo'lgan xavfsizlik qoidalari xususida ma'lumotlar berishdi. Bozor hududining xavfsizlik holati o'rganib chiqilib, aniqlangan kamchiliklar joyida bartaraf etildi.